Kriptovalyutada 1000 dollar pul bilan har kuni 200 dollar foyda qilishni sizga o'rgatmoqchiman. Diqqat bilan videoni oxirigacha ko'ring, yoqsa tushunmay qolishingiz mumkin. Birinchi bo'lib ushbu dasturni telefoningizga o'rnatasiz. Binance dunyodagi eng katta kriptovalyuta birjasi. Asosiy sahifaga kirib, mana bu pastdagi P2P trading, ya'ni P2P deb nomlangan ushbu katta tugmani bosasiz. Siz ko'rib turgan mana bu raqam qiymati dollarga tenglashtirilgan stablecoin USDT ning bozordagi so'mdagi narxi. Ko'rishingiz mumkin 11638 so'm. Sizga biroz g'alati tuyulmayaptimi, ha? Ya'ni dollarning narxidan ko'ra birozgina qimmatroq, shunday emasmi? Aynan ana shu joyda biz foyda qilishimiz kerak, do'stlar. O'ng tomonda pastda ko'rishingiz mumkin dollarning bankdagi sotish narxi 11140. Dollarning bankdagi kursi hamda dollarga tenglashtirilgan stablecoin USDT ning narxini qarang, ko'rishingiz mumkin ikkalasining o'rtasidagi farq kalkulyatorga tashladik, 4.4% farq qilyapti. Yuqorida ko'rib turganingiz 4.4% dan endi siz USDT ni sotib oladigan narxingiz 2.4% ni ayirib tashlaymiz va sizga sof 2% daromad qoladi. 1000 dollar pulni bir marta aylantirib, siz sof 2%, ya'ni 20 dollar foyda ko'rishingiz mumkin. Eng qizig'i va daromadli tomoni shuki, siz bir kunda 10 marta ham 1000 dollar pulni aylantirishingiz mumkin, ya'ni 20 dollarni 10 ga ko'paytirsangiz 200 dollar. 1000 dollarni bemalol bir necha daqiqada sotib yuborish mumkin. Agar bunga shubhalanayotgan bo'lsangiz, Binance P2P da qilgan mening o'zimning savdolarimni yaxshilab ko'ring. Ushbu sahifada siz shaxsan mening Binance P2P da qilgan savdolarim haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Mana pastda ko'rishingiz mumkin, jami 502 ta savdoni amalga oshirganman va pastdagi yashil chiziq ichidagi raqamga e'tibor bering. Jami 14 ta Bitcoin miqdorida pul savdo qilganman. Agar 30 ming dollardan hisoblasangiz, salkam 450 ming dollar. Mana bu yuqoridagi raqam esa ushbu savdo orqali mening kartamga tushgan pul miqdori 502 million 264 ming 29 so'm. Bu esa savdo yaxshi bo'lgan kunlardan biri. Agar siz ham 1000 dollar pul bilan oyiga 5-6 ming dollar foyda ko'rishni istasangiz, bosh sahifadagi link orqali Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Telegram kanalimizning adminiga murojaat qilish orqali siz ofisimizga kelib, biz bilan uchrashgan holda batafsil ma'lumot olishingiz mumkin.